Muhtaram Prezidentimiz Shavkat Miromonovich, Bosh prokuratura prokurorlari, Oliy sud sudyalari va jonkuyar deputatlarimiz. Sizga murojaatim, men Qibray tumanida Elver Zigota, hozirgi kunda Elver Zigota korxonasi rahbari Zaripovaman. Xo'jaligimiz qariyb 40 yildan beri mavjud. Problemam shundaki, korxonamizga 2000-yil Qibray tumani hokimining 309-qarori bilan 109 gektar yer doimiga ajratilgan va bunga qarorlar hamda guvohnomalar mavjud. Svidetelstvolar hammasi mavjud. Mana 309-qaror, hamma guvohnomalarim mavjud. Bu yer keyinchalik mahallalar, bog'chalar, guzarlar, maktablar qurildi. Bu yerlarga 2000-yilda mahalla qurilib, 24 ta kottej tushdi va mahalla boshiga guzar qilishga plan qilib 31 sotix yer qoldirildi. 2014-yil mana shu plan qilingan yerga Qibray tumani hokimiyatining 10-13 qarori hamda 25-49 qaror bilan mahalla guzar qurilishiga APZ hujjatlar qilindi. Va bizda ikkita kichkinagina do'koncha qilib 17 sotixli biriktirib 2018-yil xo'jayinim mazalar bo'lmasdan men rahbar bo'lganimdan keyin Usmonov Qobil akaga begonalashtirdim. 14 sotixiga tikuvchilik sexi qilaman deb qoldirib qo'ydim. U yerda atrofi o'ralgan, beton quyilgan, temir panjaralar va eshigi bor joy bo'lib, ichkarisida 62 ta mevali manzarali daraxtdan iborat bog' edi. 2018-yil yoz oylarida Murat va Umida degan ayolga shu yerni dehqon xo'jaligiga berishgani eshitib qoldik va turmush o'rtog'im prokuraturaga borib protest kiritirib, bu qarorni bekor qildilar. 2019-yil ga kelib Murat Mega biznes korxonasiga bu yer bitovoy kompleksga ajratilganini eshitib qoldik. Va biza shu sudga, men ma'muriy sudga murojaat qildim. U paytda men o'zi rahbar edim. Ma'muriy sudga murojaat qildim. Ma'muriy sudda birinchi chirchiqda bo'ldim. Chirchiqda bo'lgan sud jarayoni paytida Qibray tumani hokimiyati, Qibray tumani yer kadastr bo'limidan mutaxassislar kelib, haqiqatda yer Elver Zigota ekanligini isbotlab qaror biz tarafga hal bo'ldi. Murat Mega biznes rahbari Fayziyev apellyatsiyaga murojaat qildi. Haqiqatda men lekin uje qarori ikkita pechatligini qo'limga olib olganimdan keyin muddati o'tib ketgandan keyin apellyatsion sudga murojaat qildi. Apellyatsion sud uni kechga qolganini inobatga olib sud bo'ldi. Sud jarayonida kamchiliklar ko'p deb yana birinchi instansiyaga yuborishdi ishimizni. Birinchi instansiyada Yuqori Chirchiq tumanida bo'ldi sudimiz. Yuqori Chirchiq tumanida ham bizga tarafga hal bo'ldi. U yerda ham Toshkent viloyati kadastr bo'limidan, yer kadastr bo'limidan, Qibray tumani hokimiyatidan mutaxassislar keldi. Arxitekturada mutaxassislar kelib, haqiqatda Elver Zigutaning yeri ekanligi haqida ma'lumot bo'ldi. Yuqori Chirchiq sudyasi Aminov joyiga chiqib, o'sha imini bizani yerimiz ustiga chiqib, sud jarayoni 3 marta bo'ldi. Sud jarayoni paytida mahalla raisi, mahalla fuqarolari, elektrisiyet xodimlari va yana boshqa tashkilot xodimlari, hokimiyat xodimlari qatnashdi. Va haqiqatda ko'rildi. Men umrimda birinchi marta televizorlarda ham ko'rganman sudlarni. Umrimda birinchi marta ko'rishim shu sudya joyiga chiqqanini. Shunchalik внимательно o'rgandiki shu sudya bitta detal ham qolib ketmadi-da, hattoki o'sha territoriyamizning ichida yurib chiqdilar. Bu yerda Murat Mega biznes korxonasi ham qatnashdi. Lekin shu sudlar jarayonida yutib chiqdik. Murat Mega biznes korxonasini rahbari Fayziyev har bitta sud jarayonida 8tadan 6tadan advokatlar bilan qatnashdi. Men bitta opa bilan, bitta advokat opa bilan qatnashdim va 3ta jarayonda 3ta sud instansiyalarda yutib chiqdim. Shuncha hujjatlarim bo'lgani uchun, adolat bo'lgani uchun 8ta sudya men taraf bo'lib men yutib chiqdim. Lekin ammo Oliy sudga kelganda 15 minut ichida meni ishim ko'rildi va 15 minut ichida men yutqizdim. Adolat qattaligini ham topolmay qoldim. Bu shuncha hujjatlar, agar meni shuncha qarorlarim o'z-o'zidan bekor bo'lib ketsa, bu kadastr hujjatlarini, bu hujjatlarni nima kerak bor? Bu guvohnomalarni nima kerak bor? Kimga keragi bor? Buni orasida Qibray o'zimizning mahalla aktivlaridan ham xat berishdi, shu haqiqatda Elver Zigotaniki yer ekanligi haqida ma'lumot berishdi. 17 sotixga Usmon Qobil akani uje mana kadastrlari ham bor edi. Kadastrning ichida ikkita guvohnomalari ham bor.
2018 yil guvohnomalar olingan hammasi joy-joyida dokumentlar. Lekin negadir sud jarayonida Murod Mega biznes korxonasining rahbari Fayziyev bular hujjatlarni qalbakilashtirilgan, haqiqiy hujjatlarni ko'rsatishmayapti debdi. A bu hujjatlar haqiqiy podpislar bilan, haqiqiy pechatlar bilan turibdi mana. Hattoki shu ishonmagandan keyin sudda shu gaplarni qayta-qayta takrorlagandan keyin men Qibray tumanidagi davlat arxiviga murojaat qildim. Chunki Murod Mega biznes har ikkita gapida qalbakilashtirilgan, bu hujjatlar yo'q, bizga so'rab surishtirdi degan gaplari bo'ldi. So'rab o'zim arxivga arizalar yozib, haqiqatda shu xatlarimiz, haqiqatda shu hujjatlar borligi, shu dokumentlar borligimiz haqida mana davlat arxividan mana ma'lumotnomani olganmiz, hammasi haqiqiy. Keyin Murod Mega biznes xo'jaligi rahbari ba'zi bir hujjatlarimizni 2018-yildagi hujjatlarni ham qalbakilashtirilgan degan gaplarni gapirdi. Hokimiyat arxividan chiqmadi dedi. Lekin u hujjatlarni ham mana men olganman. Hammasi bor. Mana bo'lim boshlig'i Ergashovani qo'li bilan menga chiqazib berishgan. Bu hujjatlar hammasi Qibray tumanini hokimiyatining arxivida turibdi. Lekin nimagadir Murod Mega biznes borsa, bu hujjatlar bizda yo'q deb aytishgan ekan. Endi ozgina yolg'on qo'shib gapirgandi. Keyin oradan ozgina vaqt o'tib yuqori chirchiq sudidan ikkita pechatli qarorimni oldim. Endi ish boshlaymansam, muddati o'tib bo'ldi uje. Qaror kuchga kirib bo'ldi. Murod Mega biznes korxonasi rahbari yana apellyatsiya sudiga beribdi. Apellyatsiya sudida yana qaytadan sud ko'rildi. Korxona tashkilotlar mutaxassislar keldi. Qibray tumani yer resurslar markazidan, viloyat yer resurslar markazidan, kadastr xodimlari, hokimiyat xodimlari, arxitektura O'zgashlitsi xodimlari ham kelishdi. Sud jarayoni paytida O'zgashlitsi xodimi kelib, bizda maxfiy kartalar bor deb aytdi. Mana o'zingiz faraz qiling, 2018-yil Murod Mega biznes korxonasi tashkil qilganiga endi 2 yil bo'lgan bo'lsa, ularni bazasida, ularni maxfiy kartalarida Murod Mega biznes haqida ma'lumot bor ekan. Lekin 40 yildan ortiq ishlab turgan korxona haqida hech qanaqa ma'lumot yo'q ekan. Buni qanaqa tushunsa bo'ladi? Bu Elver Zigotani balansidan qancha maktab, bog'cha, guzar, mahallalar qurildi, zavodlar qurildi. Demak, 40 yillik korxona haqida hech qanaqa ma'lumot yo'q, 2 yillik korxona haqida ma'lumot bor ekan. Bu kimga ishlayapti bu gaplar? Kim tarafga? Kimni manfaati turibdi bu o'tlarda? Men tushunmayman. Biza qo'shnimiz Usmonov Muzaffar bilan O'zgashlitsi korxonasiga bordik. U yerda bizani korxona rahbari juda ham yaxshi kutib oldilar. Va o'zlarini problemamizni eshitganlardan keyin o'zlarini muhandisini chaqirdilar. Muhandisi kabinetiga olib kirib, bizani problemamizni eshitdi-da, naladka bo'lib qopti, bo'lgan bunaqa voqea dedi. Shunda savol berdim-da, sizlarni gapinglar bilan Murod Mega biznesga yer ajratilgan ekan desam, bizga faqat nuqtalarni qo'yib beramiz. Bizga hech kimga yer ajratib berishga vakolatimiz yo'q. Unaqa vakolat bizda yo'q. Degan javobni olganmiz. Apellyatsionni suddan yutib chiqdim. Oradan 8 oy o'tdi. Yana Qibray tumani kadastrga borganimda o'zimni ishim bilan borganimda o'sha yerda xodimlarni ko'rib qoldim. Voy opa, yana sud bo'layotgan ekan degan gapni gapirishdi Oliy sudda. O'sha kuni Oliy sudga yetib bordim. Yetib borsam haqiqatda bizani ishtirokchimisiz? 2 marta sud jarayoni bo'lib o'tibdi. Va 3 kundan keyin yana sud bo'lish kerak ekan. Men bu haqida ma'lumot oldim. Bizani kotib tushib keldi, bizga ma'lumotlar berdi. 3 kundan keyin sudga bordik. Buni orasida Murod Mega biznes korxonasi rahbari Fayziyev ijtimoiy tarmoqlarda chiqib, Facebook'larda chiqib, shu yer sotilyapti 140 mingga degan gaplarni qildi. Hattoki shu sudlarni olib borgan sudyalar haqida juda ham negativ gaplar gapirdi. Chunki sud bir taraflama ko'rildi degan negativ gaplar gapirdi. Qo'liga vaholanki bittagina qog'ozi bor, o'sha chizmasi bor, o'shani ko'tarib olgan, hozir men ko'rsataman. Mana mana shu qog'ozi bor, mana shuni ko'tarib olgan. Shundan boshqa hokim qaroridan boshqa hech narsasi qo'lida yo'q. Menga hokim berdi, menga Vazirlar Mahkamasi keldi, qadamlab o'lcha berdi degan gapi bor. Endi Vazirlar Mahkamasi xodimlari mana shunaqa yurib
korxonalarga qadamlab o'lcha berishini men endi eshitishim, lekin oldin eshitmagandim, bunaqa ko'rmagandim. Sizga mana shu o'z boshimchaligimdan birovni darvoza eshigini, panjarasini buzib kirib qilishga kim ruxsat berdi sizga? Davlat ruxsat berdi. Ha bo'ldi, davlat xodimini chaqiring. Siz sizdan oldin bizga bergan. Mana ular aytmas, mana qarasiga bordim mana o'sha kuni. 17 sutu sizlarga 2014 yil ajratilgan debatda. Bu keyin chiqqan qaror debatda. O'zi vashi u yer bilasizmi kimga tegishligini? U yer xo'jalik yeri. O'shani dokumentini qaramasdan o'sha kuni Sherzoddan bo'yiniga olib ketdim. Men bilmasdan qo'yibman deb. U xo'jalik yeri bilasizmi? Sherzoddan kecha gaplashganman. Bu zaxiradagi yerni bozilgan qaror ta'minot chiqotgan. Zaxiradagi yerdanman men. Prokuror protest qilganda ana Muratovani zaxiradagi yerdan, zaxiradagidan yerdan emas. Hokimiyatga qarashli bo'lgan yerdan emas, Elver Zigotiga qarashli bo'lgan yerdan ajratilgan debatda. U Elver Zigoti yozmagan, meni yerimni zaxiraga olinglar shu falon-falon ko'rtir degan edi. Ular ham bilmasdan chiqazgan. Sherzod bo'yniga olib turibdi shuni. Keyin bu ta'min xodimlari rahmonmasdi. Arif futbol to'y berganda u. Xo'p, Arif yeri bilmaydi-ku, kelib ko'rmagan-ku yeri. U yer mutaxassisi emas. Komissiyadan o'tgan-ku, 18 kishi komissiya bo'lgan. Men bitta yong'in xavfsizligini ham olib kelganman. Bizda ham bor o'sha dokument. Bizda ham bor o'sha dokument. Keyin meni yerimga Murod Mega biznes kirgan bo'lsa, o'sha paytda agar Vazirlar Mahkamasidan odam kirib, yerim ichiga kirgan bo'lsa, bizni ko'rmay qolishimiz ilojisi yo'q, chunki bu hovlimizni orqasidagi bo'lgan yer. U yerda Qobiljon aka qo'shnimiz har kuni daraxtlarga qaraydilar, bog' qiladilar. Har kuni kunlari o'sha yerda o'tadi, chunki u kishi pensiyadalar. Har kuni o'sha bog'da kunlari o'tadi-da, men bilaman. Bilgan bo'lardilar. O'sha Murod Mega biznes rishotkalarni buzib kirganda ham Qobil aka sirasi aytganlar, meni chaqirganlar. O'shanda ozgina janjal boshlandi. Qobiljon akani o'shinda mazalari bo'lmay qoldi, infarkt oldilar. Mana 3 yildan beri ular ham уже ancha qiynalib qoldilar shu asab buzarliklardan. Murod Mega biznes korxonasining rahbari Fayziyev har sud jarayonlarida men bu yerga katta pul sarflaganman degan gapi bor. Lekin men tushunmayman. Murod Mega biznes korxonasining rahbari Fayziyev bu yeri ichiga kirmagan, bitta daraxt ekmagan, fundament qilmagan. Bu pullarni u qatga va kimga sarflagan bo'lishi mumkin? Mana savol qatta. Birovni zaborini buzib kirib olsiz, sizda ayb. Qanaqa zabor bu? Yo'l zabor-ku. Men hujjatni ko'rsatdim. Qana, menda ham bor, sizda bor hujjat. Mana shu yerda zabor bordi, mana. Ochib tashalgan. Kecha ham qiluvdingiz, men yopib qo'ydim. Hozir so'rash kerak. Uchastkovoy bor. Chaqiring, qilsin, razbor qilsin deyapman. O'z boshimchaligimdan bostirib kirmaydi birov uyiga. O'sha paytda uchastkovoy chaqirildi Qobil akani mazasi bo'lmagandan keyin. Murod Mega biznes bilan kelgan 3 ta mardikorni uchastkovoy olib ketdi. Murod Mega biznes korxonasini qaror ostidagi hujjatlarini advokatsiyaga zapros berib Qibray hokimiyatidan olganimizda dalolatnomasida yozilib qo'yilgan yerda ko'p yillik daraxtlar va elektropodstansiya bor deb yozilgan. Haqiqatda u daraxtlar bor, mavjud. Kamida 15 yillik, aytib o'tdim bo'yam 62 ta daraxtim bor o'sha yerda. O'z-o'zi ekkanmiz 62 ta daraxtni. Keyin mana ma'mini ko'tarib olganda qo'lida bu yerda obodonlashtirish elektrosvet, pojarniy u bu chiqqan degan. Lekin biz ko'rmadik chiqqanini. Agar chiqqan bo'lsa ham agar o'ti ichiga o'sha nimani ichiga kirmaganda tashqaridan turib turba bor, turbadan qochib qurasan yoki mana lepdan qochib zdaniyani qurasan degan maslahatini berib o'tib ketgan mana men bilaman. Haqiqatda o'zi shunaqa bo'ladi. Chunki biz ham qurilishlarga ruxsat ro'yxatnomalar olganimizda qarorlar chiqarilganda mana shunaqa kelib ko'rib yurishardi. Bizani xo'jaligimizga ham 2014 yil APZ hujjat qilingan, xuddi shu yerga. APZ hujjatiga Chorshambiyev qo'llari bilan chiqazilgan va hamma tashkilotlar, hamma korxonalarni o'zini xulosasini bergan, hamma tashkilotlar, korxonalarni mutaxassislari chiqib o'rganilgan. Murod Mega biznesga ham Chorshambiyev APZ qilib beryaptilar va unda ham tashkilotlar chiqib qo'l qo'yibdi. Lekin ular yer haqiqatda kimnikiligini bilmaydi. Yeri faqat yer kadastr bo'limi biladi. Undan boshqa hech kim bilmaydi. Lekin-da oradan mana 8 oy o'tib Murod Mega biznes korxonasi yana Oliy sudga murojaat qilibdi va biz o'sha bordik Oliy sudga. Shu 8 oy orasida bitta savol bilan bir xil xat bilan Qibray tumani yer resurslar markazi ikki xil javob bergan. Qarang, bittasida
yozib qo'yibdi. Haqiqatda Elibir Zigotaning yeri 13-chi kontr, Elibir Zigotaga tegishli, zaxiraga olinmagan degan xat bergan. Oradan 4 oy o'tib, bu yer haqida bizda hech qanaqa ma'lumot yo'q deb beryapti. Qibray tumani yer bo'limida yer haqida ma'lumot yo'q. 180 gradusga o'zgarib qoldi. 4 oy ichida nimadir bo'lgandirki, birdaniga o'zgaryapti. Yana ikkala xat ham bitta bo'lim boshlig'ining qo'li bilan chiqib kelyapti. Bu juda ham qiziqroq narsa-da, qiziqroq emas, qiziqdan qiziq. Buni orasidan Sirdaryodan ekspert kelib, ekspertiza qilgan yeri, ma'lumotlarni ko'targan, haqiqatda mojaroli bo'layotgan 13-chi kontrdagi 14 sotiq yer haqiqatda Eliver Zigotaniki ekanligi haqida ma'lumot tashab, o'zini xulosasini tashab ketgan. Lekin bular va yer resurs yer kadastr Qibray tumani yer kadastri bo'limidagi xat sudga taqdim qilinmadi. Buni orasida apellyatsion sud davrida o'z davr loyihadan mutaxassis kelib, u ham haqiqatda Eliver Zigotaning yeri ekanligi haqida ma'lumot berdi. Lekin bularni ham ma'lumot ham berishmadi Murod Mega biznesi tarab bu xatlarni bekitishdi. Mana qo'limda hattoki mahalla fuqarolardan bildirgan xat turibdi. Ular ham 24 ta odam qo'l qo'yib bergan. Haqiqatda Eliver Zigotaning yeri. Bu hammasi mana shu qo'l qo'ygan odamlar, bular Eliver Zigotaning rabochiylari bo'lgan vaqtida hammasi ishlagan shu Eliver Zigotada. Bu haqiqatda Eliver Zigotaning yeri. O'zimiz hashar yo'li bilan shu bog'i qilganmiz, o'zimiz hashar yo'li bilan fundament qilganmiz degan joylari bor. Bular ham inobatga olinmadi hech qaysisi. Lekin men bu yerga naloqlarimni ham to'laganman. Bu yer tashlandiq bo'lib ketmadi, o't bosib ketmadi, changalzor bo'lib ketmadi. Har doim bog' bo'lib chiroyli bo'lib turgan yer edi. Oliy sudda bizga tarafga bir tomonlama ko'rilib, Oliy sud bizani Eliver Zigota korxonasi bu ishni yutqizib qo'ydi. Vaholanki men kecha qolgansan deb qarorda kechga qolganim vach keltirilyapti. Kecha qolganimning sababi bor. Turmush o'rtog'im og'ir bo'lib yotib qoldilar. Bu narsa bizga ham juda ham og'ir keldi. Men bilan farzandimga bu endi sizlarga men hozir buni aytib ana qila olmayman. Bu mashinani ketidan abshirni infarkt bo'lib olamdan o'tib ketdilar. Men bir nafar voyaga yetmagan farzandim bilan qolib ketdik o'zimiz. Yuqoridagi mutasaddi xodimlarning bitta qarorga qo'ygan qo'li bilan odamlar sarson sargardon. Davomida qonun buzilish holatlari, korrupsion holatlar juda ham avj olib ketdi. Hokimliklar tomonidan yer ajratishga oid 7,5 mingta qarorlar qonunga zid ravishda qabul qilinganligi hamda 120 ming gektar yerlar noqonuniy ajratilganligi ma'lum bo'ldi. Xo'jayinim Biskansa balnitsadan chiqmadilar. Balnitsadan chiqamiz, bir hafta bo'lsa yana yotamiz. Bu balnitsni listlar hammasi mana originali. Xullas sudyalar bu turmush o'rtog'im olamdan o'tganini ham, mana balnitsli listlarni ham inobatga olmadi. Qo'limga qarorni olganimdan keyin qaror o'qib qarasam, umuman bizning tashkilotimizga to'g'ri kelmagan, umuman bizning tashkilotimizga chiqarilmagan qaror haqida yozilgan. 282-chi qaror 2002 yildagi. Buni topib qarori topib men davlat arxividan borib topdim. Оказывается, Qibray tumanida Baytqirg'on qishlog'idagi Yusupova degan ayolga berilgan 30 sotiq yer haqida ketgan ekan. Men bilmadim bu qarorlarni qanday chiqarishdi, qatga qarab chiqarishdi. Shuni orasida bitta ma'lumotni aytib o'tishim kerak. Vazirlar Mahkamasining 54-chi sonli qarori 2018 yil 1-iyun kuni bekor bo'lib bo'lgan. Lekin Murod Mega biznes korxonasiga 2018 yil sentyabr oyida yerga qaror chiqdi. Bekor bo'lgan qaror asosida oradan 3 oy o'tib qaror chiqyapti. Vaholanki, Murod Mega biznes korxonasi bu yerni faqat auksionda sotib olishi mumkin edi. Bu ham bitta savol jumboq bo'lib qolyapti. Yoki kimmidir manfaati yotibdimi, uni ham bilmayman. Oliy sudda qaror e'lon qilinganda Oliy sud sudyasi Axatova Vazirlar Mahkamasini sudga bermagansan degan vaj keltirdi. Bu vajlarni Murod Mega biznes advokati Bayeva xonim ham har gal sud jarayonida aytib kelardi. Men Vazirlar Mahkamasini sudga qanday qilib beraman? Vazirlar Mahkamasining bayonnomasida Eliver Zigota yerlardan emas, balkim Alshirobod mahalla fuqarolaridan yer ajratilsin deyilgan. Buni orasida Bosh prokuraturaga shikoyat bilan murojaat qildim. Shu kirganimdan shunda shu nimada devorda yozilgan har bir prokuratura xodimi qonun himoyachisidir deb sizning gaplaringizni yozib chiroyli qilib
qo'yishgan ekan. Shuni o'qib o'zimga qanaqadir bir malham topgandek bo'ldim. Demak, adashmasdan keldim degan fikr o'tdi boshimdan-da. Hurmatli Shavkat Miromanovich, meni o'zingizni qizi sifatida menga yordam bermasangiz boshqa hech kim yordam bermaydi. Bu chigalilardan men chiqib keta olmayman. Yana qancha bu davom etadi, buni bilmayman. Yana qancha tashkilotlar, yana qancha odamlar bu Murodbek biznesi nog'arasiga o'ynaydi, men uni ham bilmayman. Sizdan iltimos. Menga yordam bering, bu problemadan chiqib ketayman. Men o'zim ham tikuvchilik seximni ochib, mahalladagi temir daftardagi ayollarni ish bilan ta'minlay. Sizdan iltimos. Menga faqat sizning yordamingiz kerak. Boshqa hech kim yordam bera olmasligiga men ishonchim komil. Va bizada bu qanday aytsam, korrupsiya deyinmi yoki buni men o'sha so'zni topa olmayman hozir aytishga sizga. Xullas, bu batqoqdan meni olib chiqib keta oladigan faqat sizsiz. Iltimos. Meni kak qizi sifatida ko'rib, menga yordam berishingizni so'rab qolaman. We'll be right back.